Payg'ambarimizni hadislaridan bir odam bir duoni aytdi, bir zikrni aytdi. Maloikalar haligi bandani aytgan zikrini nechta savob deb yozishlikni bilmasdan Robbisi subhanahu va taologa murojaat qilishdi, iltijo qilishdi. Parvardigor, "Alloh bandang shunaqa bir gapni aytdi, shunaqa bir zikr qildi seni. Qancha savob yozishni bilmayapmiz uni daftariga." Nima dedi bandam? Alloh biladi nima deganini. Lekin farishtalarning tilidan eshitishni xohlaydi. Banda aytdi: "Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali vajhika va azimi sultonik." dedi. Nima degani edi? Ey Parvardigor, senga shunday hamd va sano bo'lsin. Kama yanbaghi li jalali vajhik. Yuzingni ulug'ligi qanday bo'lsa, va azimi sultonik, saltanatingning buyukligi qanchalik bo'lsa, shunga yarasha hamd va sano bo'lsin dedi. Shunda farishtalar qancha savob yozishni bilmay qolishdi. Chunki farishtalar ham bilishmaydi Alloh taoloning yuzi qanchalar ulug', saltanati qanchalar buyuk. Yodlab olinglar shu duoni. Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali vajhika va azimi sultonik. Qiyinmi? Qiyin emas.